muntazam. Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzumiz shakar xotiraga zarar deb nomlanadi. Shirinlik ajoyib narsada. U insonlarga yaxshi kayfiyat bag'ishlaydi. Ammo asalning ham ozi shirin. Har bir shirinlik tarkibida albatta shakar bo'ladi. Shakarni muntazam iste'mol qilish inson miyasi stress holatini paydo qiladi. Hindiston Milliy instituti olimlari bu ma'lumotni tasdiqlashdi. Ular tomonidan o'tkazilgan tadqiqotlar natijasiga ko'ra, shakarni ko'p iste'mol qilish miya yarim shari faoliyatini izidan chiqarishga olib keladi. Ayniqsa shirinlik sevar bolalar me'yorini oshirib yuborgan aqlli faoliyati sustlashadi. Shuning uchun olimlar shirinliklarni kamroq iste'mol qilish kerakligini ta'kidlashmoqda. Doimo sog' bo'ling.